Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan endi shu do'stlar, yana man Fenzodmanda do'stlar. Boshqa kim ham bo'lardi? Da do'stlar, qisqasi do'stlar, skinimga e'tibor bermaysizlar, skinim o'chib ketibdi. Endi boshqatdan boshqatdan qo'yishim kerak. Shuning uchun hozir ajoyib stildaman do'stlar. Ha do'stlar, qisqasi bugungi videomizda uyim qaniydi, mana uyim. Uyimga kirib olayda, sizlarga ko'rsataman. Bugungi videomizda bir o'zimman va man do'stlar. Hozircha bir o'zimman. Ha, nimaga bu narsalarni olyapman desanglar, o, qachon kelding hozir kirib? Ovozingni eshitdim-da, shaxtaga kiraman degan ovozingni. Shuncha salomlashgan ovozimni eshitdingmi? Shu ovozimni eshitdingmi? Ha, yaramasan inson. Ha, bugun qishloqni yo'q, yo'q, shuning uchun bormayman. Nega? Axir man san bilan Ha, endi nima qilay, endi o'zing borarsan yoki kirka topib olsam boraman. Bormasang qarada lekin, qarzga olib bo'lsayam bor. Ha, mayli, harakat qilaman. Bo'pti, ko'rishamiz. Bora uyimdan chiq. Bo'pti, ko'rishamiz, jitel chiq. Qani? Chop. Bo'pti. Jitel sanga sani shunaqa yoqib yuboraman, bilib qo'y, jitel. Hazillashganim yo'q. Yaramas jitel. Oydinka bogatiylar kiradi, sen oddiy aholisan. Shuning uchun seni qo'ymaymiz. Bu yerga millioner yoki qishloq merlari kirishi mumkin. Aha, tushunarli, mayli. Qaysi tarafdan boshlasak? Bizga tosh kerak va suv chiqqanda ham bo'laveradi. Bo'ldi, tushunarli. Bunday bloklar kerak emas-ku bizga. Mayli, oxirida bir joyga qo'yib qo'yamiz. Deb hozir qo'ydim. Hop, hop, hop. Qani, olmosim tagida bo'lardi-ku, taglarida. Olmos. Olmoslik baqir. Ay, baqiradi. Yo'q, yo'q, tez bor, yo'q. Voy do'stlar. Nima bu? Olmoslik konmi haqiqiy? Diamond. Voy do'stlar, o'zim ham bu olmoslar o'lyapman. Hamzo, Hamzo, voy qo'riqchi nima chaqirarkan? Ishqilib bilib qolmagan bo'ldi. Hayajonlansan. Ha, qo'riqchi, nima gaping bor? Biror muammo bormi? Yo'q, yo'q, o'zi Shunchaki mani yonida qanaqa olmos demoqchiman. Yo'q, temir va ko'mirlar chiqib qoldi ikkitadan. Shuning uchun xursandligimdan baqirib yubordim. Ha, qaradim ekan. Agar biror sirring bo'lsa, aytaver, hech kimga aytmayman. Ha, yo'q, hech narsa emas, qo'rqma. Ha, mayli, masalan, bo'pti, shunga qilib. Mayli, bora qol. Qani, ketdik. Bormi? Shuncha olmoslar, do'stlar, bu yerda meni joyim bo'ladi. Har doim olmos kerak shu yerda. Chiqib ketar ekan. Bo'pti, senga ko'rishguncha. Nimalar so'qding o'zi? Qo'y, do'stlar. Yo'q, uncha ko'p narsa. Tosh va andesang. Holini temir ko'mir deb turganding-ku. Au, sarab ekan, soxta ekan-da. Nima, hazillashyapsanmi? Bor. Bo'ldi, do'stlar. Keyin va u hammaga aytardi keyin. Hech narsa. Bilsam ham rahmat. Olmasa mana qizig'i, do'stlar, shuncha olmasa. Обед qilib olgandan keyin o'tirib bo'ldi. Обед ham qilib oldim. Endi esa uxlashga harakat qilamiz. Kech bo'ldi. Nimaga xo'roz chiqardi? Gandiraylab qolgandir-da, mayli. Voh, maza. Olmoslarim o'zim bilan yaxshi bo'l. Va qani, oh, tong otibdi. Quyoshni qaranglar bu tarafda. O'ng tarafdan chiqib chapga, to'g'rirog'i sharqdan g'arbga, g'arbdan sharqqa. Ha, mayli, do'stlar, va man yana ketdim o'sha joyimga. Va bu ham birpas turib qo'rqdi. Salom, qo'riqchi. Salom, zaharlab yo'l bo'lsin. Birpas soat shu yerga kelibsan. Nimalar bo'ldi, tinchlikmi? Ha, tinchlik, hechqisi yo'q. Erta turishda barakada. Mayli, bo'pti, ko'rishguncha mani ishlarim bor. Vau, do'stlar, ana bu mani ikkinchi kunim. Bu yerdan ham bilib qolmasligi uchun tepadan kirib qolishi mumkin. Bekka to'xta aniq bilinadi. Shuning uchun ham Enzoda bir gap bor. Bunchalik har doim omad ham kelmasdi. O'rta olmos chiqib qolgan. Shubhali ko'rinyapti o'zi. Endi uni tekshirish kerak. Agar olmos qolgan bo'lsa, uni man olmoslarni tortib olaman. Ha, u chunki bunga loyiq emas. Hatto boylarnikidan unchalik ham olmos chiqmaydi. Unda olmos chiqqan bo'lishi mumkin. Ha, Fenzo, shoshmaydi. Sen hali kuzatuvda bo'lasan. Do'stlar, olmoslarni juda ham yaxshi ko'raman. Ulardan man, do'stlar, qishloq hokimi bo'lsam bo'ladi-ku axir. Qishloqni merini sotib ololmasam ham hokim bo'la olaman buncha olmosga. Eh, do'stlar, 31 ta olmosa, eh, mana bu yerda ham bitta va 32 ta. Yarim stak olmos degani bu. Bugunga ham yetadi, ketdik unda. Oho, oho, mana olmoslarim, mana olmoslarim, mana. Yo'ho, ey Fenzo, shoshma. Qo'limga hamma narsani ko'rsat, bo'lmasa Golemni chaqiraman. Nima bo'lyapti, tinchlikmi? Yo'q, tinchlik emas, sen shubhalisan. Eh, qo'ysangizchi, axir men sizni tanishingiz bo'lsam. Manda nima qilasiz shubhalanib, xayr, shoshmasdan, senga jiddiy gapiryapman. Tashla dedim hamma narsangni. Ha, xo'p, mayli, mana ko'rsatganim o'zi. Mana bo'sh, mana va mana ana. Bo'ldimi? Bor narsang shumi? Galem chaqirsam qaradi lekin. Hamma narsang tushsa keyin qaytarib bermayman. Ishonmasangiz. Mana Galemingiz qanaqasi? Galem chaqirishimdan oldin bor narsang ko'rsatib. Olmos bor. Qanday olmos yo'q do'stlar. Jicha, menda olmos yo'q, axir ishonsangizchi. Olmos bor senda, yo'q, Galem. Voy, qoch, qoch, yur endi. Galem, Galem, ushla. Hoziroq eshigimni qulflab olmasam bo'ldi mana. Orqaga yashirsam bo'lar ekan. Do'stlar, chunki men opasli vaziyatga tushib qoldim do'stlar. Keyingi qismini chiqishini xohlasangiz 10 ta like, 10 ta likedan keyin ikkinchi qismi chiqadi.